kimyoviy reaksiya tezligi to'rtinchi test a va demak a modda plyus ikki molekula b modda reaksiya natijasida s modda hosil bo'ladi a va b moddalarning dastlabki konsentratsiyalari uch va to'rt mollar boshlang'ich tezlik o'n ikki mol taqsim litr ko'paytirilgan minut a moddaning bir taqsim uch qismi sarflangandan keyin tezlik qanday bo'ladi hop a moddani bir taqsim uch qismi sarflansa bu nima degani a modda uch qism bo'lsa uchni uchga bo'ladigan bo'lsam uchdan bir qismi bir chiqadi ya'ni bir reaksiyaga kirishib ikkisi qoladi degan. Yani. Xo'p, agar bir reaksiyaga kirishsa b moddadan 2 mol reaksiyaga kirishadi chunki a moddani biriga 2 mol reaksiaga kirish ko'rinib turibdi tenglama bo'yicha b moddadan 2 mol reaksiyaga kirishsa b modda 4 mol bor edi 4 dan 2 ni ayirsam 2 mol qoladi b moddadan demak a moddadan 2 mol ortib qoldi b moddadan 2 mol ortib qoldi bu endi keyingi boradigan reaksiya uchun boshlang'ich konsentratsiyalar degan. dastlabki konsentratsiyalar 3 va 4 edi demak massalar ta'siri qonuni bo'yicha reaksiya tezligi tezlik konstantasi ko'paytirilgan a moddani tezligi konsentratsiyasi 3 b moddaning konsentratsiyasi 4 faqat uni kvadrati mana shunga teng bu v bir ya'ni dastlabki tezlik keyingi tezlik ya'ni a moddani bir taqsim uch qismi reaksiyaga kirishgandan keyin bu v ikki k o'sha k o'zgarmaydi faqat endi a ikki mol bor b moddadan ham ikki mol bor va uni kvadrati b ni yonida koeffitsient ikki bo'lganligi uchun koeffitsient mana shu nimaga darajada yoziladi ho'p v bir nimaga teng bo'ldi uch ko'paytirilgan o'n olti qirq sakkiz k ga teng bo'ldi demak qirq sakkiz ka ho'p to'rt ko'paytirilgan ikki sakkiz k bo'ldi bu sakkiz ka endi qirq sakkiz kni sakkiz kga bo'ladigan bo'lsam demak olti chiqadi ya'ni dastlabki tezlik keyingi tezlikdan ikkinchi tezlikdan olti martaga katta bo'lishi kerak mana bu yerdagi nisbatidan bundan topishimiz mumkin demak o'n ikki dastlabki tezlik bo'ladigan bo'lsa mol taqsim litr o'n ikkini oltiga bo'ladigan bo'lsam ikki mol taqsim litr bo'lishi kerak mol taqsim litr ko'paytirilgan minut bo'lishi kerak ko'paytirilgan minut bu oxirgi tezlik ya'ni v ikki d javob yoki oddiy proporsiya qi bo'lardi qirq sakkiz k o'n ikkiga to'g'ri kelsa sakkiz k nechiga to'g'ri keladi deb x va shu yerdan topish mumkin edi buni ikki chiqishini d javob bo'ladi